Avtomatni zo'rligini qaranglar. Piyoda undan zo'ri turtdi-yu. Bular deb olamiz. Zo'rlari-yu. Bunisi. Askar. Smartgun. Keyingisi. Zor. Bunisi esa yashil odam. Bunisi esa o'qi yo'q ekan. O'qi bo'lganda ortardik. Zo'r avtomat ekan. Bunisi esa top otadigan avtomat. Bu ham zo'r. Bunisi esa kichkintoy. Pistolet. Spider-Man qurollarini qaranglar. Zor. Spider-Man'da o'zi maskasi yo'q mana. Zor. Bu suv sepa degan avtomat. Suvni qaranglar. Zor. Kalashnikni qaranglar. Robert Gun. Bu esa Spider-Man'da qilichi. Zor. Bu esa juda chiroyli avtomat. Pistolet bu. Yana bitta pistolet. Zor. Oxirgi pistoletimiz. Spider-Man'da pistoletini qaranglar. Zor. Hammasini toplab oldik. Zo'r bo'ldi.